Otam bu hikoyasini boshlagan vaqtda mening vujudimni qo'rquv o'rab borar edi-da, ichimdan meni ham shunday jinlarga yo'liqtirmayin deb Tangriga yolborib qo'yar edim. Assalomu alaykum. Siz bir asar kanalidasiz. Tasavvur qiling, qop-qorong'i tun, kimsasiz dala va to'satdan boshlangan jinlar bazmi. Nima bu? Rostdan ham g'ayri tabiiy kuchlarmi yoki inson miyasining navbatdagi o'yini? Abdullo Qodiriyning qariyb 100 yil avval yozilgan mo'jazgina jinlar bazmi hikoyasi aynan shu haqida. Bugun biz shunchaki eski bir afsonani emas, balki inson ruhiyati, qo'rquv va jamiyatni o'zgartirmoqchi bo'lgan buyuk adibning yashirin xabarini tahlil qilamiz. Qani, ketdik. Jinlar bazmi hikoyasi 1916-yilda yozilgan bo'lib, o'zbek adabiyotidagi ilk ma'rifiy psixologik asarlardan biri hisoblanadi. Asar 1921-yilda Sharq chechagi jurnalida chop etilgan. Bu shunday bir davr ediki, Turkiston xalqi qalin xurofot, ishonchsizlik va qoloqlik botqog'iga botgan. Turli jinlar, alvastilar va parilar haqidagi afsonalar odamlar ongini to'liq egallab olgan edi. Abdullo Qodiriy jadidchilik harakatining yirik vakili sifatida xalqni ana shu qorong'ulikdan olib chiqishni o'zining burchi deb bildi. U ushbu hikoyani shunchaki yosh bolalarni qo'rqitish yoki navbatdagi ertakni aytib berish uchun yozmadi. Qodiriy o'ta aqlli yurish qildi. U avval kitobxonni qalin zulmat va mistika ichiga olib kiradi. Sirkunni tortib eng cho'qqisiga yetkazadi-da, oxirida birgina harakat bilan barcha mistikani chilparchin qilib, uning o'rniga mantiq va ilmni qo'yadi. Keling, voqealar qanday rivojlanganini asarning o'zidan eshitamiz. Hikoya yosh bola tilidan aytib beriladi. Kechqurun uylarga xola mehmon bo'lib kelgan. Kechki osh yeyilib, hammalari choy ustida gurunglashib o'tirishibdi. Suhbat aylanib, o'z-o'zidan o'sha davrning eng sevimli mavzusi jinlar, parilar va devlar haqidagi vahimali voqealarga kelib taqaladi. Shu o'rinda bolaning otasi o'z xotiralarini, o'zi shaxsan guvoh bo'lgan jinlar bazmini aytib berishdan o'zini tiyib tura olmaydi. Hikoyani eshitib, qahramonimiz yosh bola qo'rquvdan darrov joyiga kirib, ko'rpasiga burunganib yotib oladi. Ota esa o'g'liga bir kulib qarab qo'ydi-da, o'zining dahshatli sarguzashtini boshlaydi. Otaning aytishicha, voqea uning yangi uylangan vaqtlarida sodir bo'lgan. Tirikchilik tashvishlari bilan bo'lib, ota o'z bog'idagi tokpoyalarga vaqtida qaray olmaydi. Nihoyat bir kun vaqt topib boqqa borsa, toklar allaqachon o'sib, qalinlashib ketgan. Uzum navdolarini ishkomga tortib, bog'lab chiqish kerak edi. Ammo tabiat ham unga qarshi turgandek, boqqa kela boshlaganining 4-kuni tunda yomg'ir yog'ib o'tadi. Ertasiga qarasa, yomg'ir suviga qongan toklar battar quturib o'sib, ishkom ustiga tortilmagani uchun xuddi egasidan arazlagandek yerga engashib yotibdi. Ota bu ishni bugunoq tugatishga qat'iy qaror qiladi. Ertaga tokni ochmasam ham o'zimga, ham tokka jabr bo'ladi deb ishga qattiq kirishadi. Ammo peshindan o'tganda kutilmagan muammo chiqadi. Toklarni bog'lash uchun ishlatiladigan istak, ya'ni maxsus bog'uch novdalar tugab qoladi. Bozorga borib kelay desa, kech bo'lib qolishi aniq. Uzoq o'ylab o'tirmay, ota atrofdagi tut, qayrag'och va tol daraxtlaridan o'zi novda kesib, istak tayyorlashga tushadi. Bu ishlar bilan bo'lib, vaqt qanday o'tganini ham sezmay qoladi. Nihoyat boya ishlarini arang tugatganda, kun qorayib atrofni zulmat bosadi. Ota yuz qo'llarini yuvib, salla choponni kiyguncha bo'lgan vaqt ichida havo butunlay qorong'ilashadi. Atrofda bitta ham odam yo'q. Bog'da ishlagani kelgan qo'shnilar ham allaqachon shaharga, o'z uylariga jo'nab ketishgan. Faqatgina qorong'ulik qaridan chigirtkalarning chirillashi va qurbaqalarning qurullashi eshitiladi xolos. G'aribona va o'ta kimsasiz bir sukunat. Ota yo'lga tushadi. Zimiston qorong'uda turtinib-surtinib, arang qadam bosib bormoqda. Charchagan tana, och qorin va zulmat. Ana shu payt to'satdan qorong'ulik o'rtasidan odamlarning ovozi, kulgilari eshitila boshlaydi. Borgan sari ovozlar aniqlashadi. Childirmaning sadosi, oradan quloqqa chalingan dutor, tanbur va g'ijjakning zaif, ammo odamning yuragini qitiqlaydigan sirli ohanglari eshitiladi. Ota ovoz kelayotgan tomonga qarab yuradi va kimsasiz xaro ko'chada o'pirilib yotgan eski bir devor oldiga kelib to'xtaydi. Ichkarida aql bovar qilmas bazm avjida. Kimdir uni ko'rib qolib, "Siz ham bazmni sog'inib qolgandirsiz. Qani, ilgariroq o'ting, bazm qilaylik", deb chaqiradi. Otaning qorni juda och edi. Garchand atrof g'alati, odamlar g'ayri tabiiy tuyulsa-da, mehmon maqomida bo'lgani uchun rad etishga chorasi qolmaydi va ichkariga kiradi.
Ichkarida sozandalar o'z sozlarini to'g'rilay boshlaydilar. Tanbur, dutor, g'ijjak, rubob va naylardan tashqari ota umrida ko'rmagan g'alati cholg'u asboblari ham bor edi. Mashq boshlanadi. Kuy shunchalik sehrli ediki, odamni butunlay o'ziga rom etardi. Shu payt davraga nihoyatda go'zal bir qiz chiqib raqsga tusha boshlaydi. Bu manzarani ko'rib, otaning vujudidagi charchoq ham, ochlik ham qayergadir g'oyib bo'ladi. Yuragiga shodlik sig'may ketadi va o'z erki bilan emas, qandaydir g'ayritabiiy bir kuch uni o'tirgan joyidan dast ko'tarib, davra o'rtasiga otadi. Ota borlig'ini unutib, haligi qiz bilan baravar raqsga tusha boshlaydi. Otaning bu gaplarni eshitib, uyda o'tirgan xola va ona o'zlarini tutolmay qiqirlab kulib yuborishadi. Ko'rpaning ichida qo'rqib yotgan bolaning ko'z o'ngida dadasining o'yinga tushayotgan ahvoli gavdalanadi. Ammo hikoya davom etadi. Ota raqs tushaveradi. Bir payt qiz o'yindan chiqib chetga o'tib ketadi, lekin ota to'xtamaydi. U shunchalik trans holatiga tushib qolgan ediki, to'xtash xayoliga ham kelmaydi. Atrofdagi bazm ishtirokchilari esa unga qarab qarsak chalishar, ustidan masxara qilgandek qiyqiriq, yuz ko'zlarini g'alati, xunuk va qo'rqinchli tarzda qiyshaytirib kulishardi. Ota bularga parvo qilmay, jinnilardek raqsga tushishni davom ettiradi. Kutilmaganda oyog'i bir narsaga qoqinib, gurs etib yerga yiqiladi. Hali o'ziga kelmasdan o'zini o'nglab yana o'yinga harakat qiladi va bu safar mukkasidan yuzi bilan yiqiladi. Qattiq zarbadan so'ng bir muddat vaqt o'tadi. Ota asta-sekin o'ziga kelib, ko'zini ochadi. Boshini ko'tarib atrofga qaraydi va vujudi muzlab qoladi. Atrofda hech kim yo'q. Na bazm, na sozandalar, na masxarabos odamlar. Ota qop-qorong'i, huvillagan dala o'rtasida, zax va loy bir ariqning ichida yuz batan yotardi. Hammasi sarob edi. Shu joyda otaning hikoyasi tugaydi. Vahimali, to'g'rimi? Ammo Qodiriyning daholigi asarning aynan mana shu yakuniy qismida ochiladi. Ertasi kuni bola maktabga borib, otasi aytib bergan bu dahshatli voqeani o'zining muallimiga, ya'ni zamonaviy ilmli o'qituvchisiga so'zlab beradi. Muallim afandi esa voqeani eshitib qattiq kulib yuboradi va birgina so'z bilan butun mistikani yo'qqa chiqaradi. Vahima, xayolat. Bola hayratda qoladi. Axir shuncha narsa qanday qilib oddiy xayol bo'lishi mumkin? U muallimdan chindan ham vahimami? Agar vahima bo'lsa, u kishida qanday qilib paydo bo'ladi, deb so'raydi. O'qituvchi esa tabassum bilan javob beradi. Kelasi juma bolalar o'rtasida bu to'g'rida ma'lumot beraman. Sen ham shu majlisda hozir bo'lsang, vahimaning kishida qanday paydo bo'lishini bilib olasan. Hikoya qahramoni bo'lgan bola o'quvchilarga, ya'ni bizga murojaat qiladi. Men albatta juma kuni maktabga borib, afandimizdan vahimaning kishida paydo bo'lishini eshitaman. Vaqtingiz bo'lsa, juma kuni siz ham boringiz. Mana Abdullo Qodiriyning o'zbek xalqiga yuborgan buyuk xabari. Jinlar bazmi bu qandaydir fantastika emas. Bu insonning toliqishi, ochligi va ongdagi asossiz qo'rquvlar qanday qilib miyada gallyutsinatsiyalar, ko'zga ko'rinadigan saroblar yaratishi haqidagi aniq psixologik tahlildir. Zulmatda yolg'iz qolgan, qattiq charchagan va o'zi ongsiz ravishda xurofotlarga ishonadigan odamning miyasi o'ziga o'zi jinlar bazmini yasab bergan. Qodiriy muallim obrazi orqali millatni uyg'otishga, har qanday asossiz qo'rquv va qoloqlikka faqatgina ilm, mantiq va ta'lim orqali qarshi turish mumkinligini uqtirgan. Bu asar bugun aktualligini yo'qotganmi? Aslo. Bugungi kunda ham bizning ongimizni egallab oladigan, mantiqsiz qarorlar qabul qilishga majbur etadigan axborot xurujlari, asossiz qo'rquvlar, o'zimiz yaratib olgan jinlar oramizda yo'q deysizmi? Biz hammamiz ba'zan ongimizdagi ana shunday bazmlarga o'ynab bermayapmizmi? Azizlar, kitob o'qing, miyangizdagi xurofotlarni ilm bilan yengishda davom eting. Asarni to'liq o'qib chiqishni albatta tavsiya qilaman. U bor yo'g'i bir necha sahifadan iborat, ammo bera oladigan xulosasi bir asrga tatiydi. Sizchi, hayotingizda miyangiz sizga xuddi shunday o'yin qilgan, qo'rquv yoki vahima sabab yo'q narsani bor deb o'ylagan holatlaringiz bo'lganmi? Izohlarda o'z fikrlaringiz va voqealaringizni yozib qoldiring. Albatta o'qib muhokama qilamiz. Agar ushbu tahlil sizga manzur bo'lgan bo'lsa, videoga like bosing va do'stlaringizga ulashing. Bir asar kanaliga obuna bo'lishni unutmang, chunki bizni oldinda o'zbek va jahon adabiyotining eng durdona asarlari kutmoqda. Ilm sari intilishdan to'xtamang. Ko'rishguncha.